salom aziz o'quvchilar ushbu darsimizda algoritmni yaratish va algoritmni blok sxema orqali ifodalash kabi ko'nikmalarni o'rganamiz takrorlashdan foydalanib algoritmni yaratish uchun bizga blok sxema kerak bo'ladi blok sxema bu algoritmni yaratishga yordam beruvchi chizma xo'rozqan shaklini yaratishdan oldin uni hosil qilish algoritmini tuzish kerak blok sxemada dasturning tuzilishini ko'rsatuvchi strelkalar bilan birlashtiriladigan shakllar mavjud shart bu ha yoki yo'q deb javob berishingiz shart bo'lgan savol tasvirda blok sxema uchun to'rtta blok tasvirlangan siz boshlash tugatish va jarayon bloklari bilan tanishasiz shart tanlov bloki bo'lib undan ha va yo'q nomli ikkita tarmoq paydo bo'ladi shart blokida savol mavjud savolning ha yoki yo'q javobi bor masalan bu to'rt marta takrorlandimi foydalanuvchi to'xtash amalini tanladimi bunga misol to'rt marta takrorlang birinchisi turing ikkinchisi ortga buriling uchinchisi o'tiring kalit so'z shart bu ha yoki yo'q deb javob berishingiz shart bo'lgan savol strelka yo'nalishi bo'yicha blok sxemani o'qing savolga yetganingizda agar harakatni to'rt marta bajargan bo'lsangiz ha tarmog'i bo'ylab o'qishni davom eting agar unday bo'lmasa yo'q tarmog'i orqali davom eting boshlanishiga savol qo'yish ham mumkin blok sxema scratch spraydni oldinga surish so'ng to'rt marta chapga to'qson darajaga burilish buyrug'ini beradi ikkinchi amaliy ko'nikmaning birinchi mashg'uloti blok sxemadagi ko'rsatmalarga amal qiling ikkinchi amaliy ko'nikmaning ikkinchi mashg'uloti algoritmga amal qiling besh marta takrorlang birinchisi o'ng qo'lingizni boshingizga qo'ying ikkinchisi chap qo'lingizni boshingizga qo'ying uchinchisi ikkala qo'lingizni stolga qo'ying takrorlashdan foydalanib bu algoritmning blok sxemasini chizing ikkinchi amaliy ko'nikmaning uchinchi mashg'uloti spraydni oldinga 20 qadam suring va 45 besh daraja o'ngga buring bu ko'rsatmani 10 marta bajaring takrorlashdan foydalanib algoritmning blok sxemasini chizing algoritm juda ham muhim bo'lgan mavzulardan biri mavzuni yaxshiroq tushunishingiz uchun ushbu darsni takroran ko'rib chiqishingiz va blok sxema yordamida algoritmni mustaqil ravishda yaratib ko'rishingiz mumkin keyingi darsda scratch yordamida dasturlashni o'rganamiz e'tiboringiz uchun rahmat